Reelslar strukturasini kim o'ylab topadi, akalar? Man misol hech kimga ziyonim tegmasdan video ko'rib o'tiraman, jinni ketdi videolarni. Keyin bitta aka chiqadida, "Sen kitob o'qimasang, deydi, hech kim bo'lmaysan", deydi. "O'qishing kerak", deydi. Bo'pti, 3-4 kun kitob o'qishni yo'lga qo'yib olaman, motivatsiyam oshib ketib. Keyin bitta aka chiqadi. O'g'il bola тренировка qilmasa, hayotini bitta qismida 100% qiz boladan kaltaydi. Buni italiyalik olimlar isbotlabdi. Ha, bo'pti, endi тренировка ni qilaylik, тренировка ga chiqasiz, zalda тренировка qilyapsiz. Shunda bitta reels keladi. Xitoylik 16 yoshli bola o'zini birinchi million dollarini ishlab topdi. Siz nima qildingiz? So'kib ham qo'yadi videoda o'rtasida. Ha, bo'pti deysiz, endi ishlash kerak, endi ishga chiqib ketasiz. Тренировка ham qolib ketadi, ishlab yuribsiz. Keyin yana bitta aka chiqadida, agar odam ishlab boy bo'lganida, eshak boy bo'lar edi. Ishlab boy bo'lmaydi, deydi. A damalama o'lib ketsa hammasi baribir ishlab boy bo'lmaydigan. Damalab o'tirsangiz, yana haligi aka chiqadida, oxirgi marta qachon kitob o'qidingiz? Ey, bitta strukturaga tushaylik.